To'lqin do'li. Haydang, barmoq o'tiramiz. Qani, qayerga joy to'shagan Nurdin? Yo'q, endi iloji endi bo'ldi-da. Yo'q, ularga yordam qilma. O'g'ri bo'laman. Ele arqa suv bormi? Qanday bo'lyapti? Ketdik, hayda, avt qilaylik. Xudoy polovin. Ey, Usama! Umar Ali qani? Yo'q, mana bog'ni o'qiysiz. Qaysi? Qo'ch. Qo'ch. Qaysi ku? Mana qani. Ha, o'g'lim. Boboga salom qildingmi? Hoji buva, assalomu alaykum. Qanday siz? So'rg'usa xolanadashmi? Xudoga shukur, mana nevarangizni, o'g'lingizga kagilga keldik. Kagilni bo'ldik buva. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi, tamom tugadi. Bizlar bezor makar yo'q, bekor otini qo'yganda o'zi bezor degan. Ha, Hech pulga ham ishlamaydi, o'ziga aytga ham ishlamaydi. Shunday. Ana shunchalik bo'ladi. Nima ishing bor? Ya. Bobongga olaman-da, bobong. Ey, keng boshga. Ana. Shon keldikmi? Ha. Endi abda kelasizmi? Endi osh tayyor bo'lganga ishon. Buni o'zgargan yo'q. Shuni tugadi ham kirib keldi. Xo'sh. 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 Hayda, Barcha Qanaqa qiz boring? Moshin to'ldirib ketdi. Assalomu alaykum. Ishon bo'ldirma. Abda kelib. Qachon qo'yib berasan motorni? Ishon. Abda kelibsiz-ku kagilga. Tagilma menga oshga chaqir. Oshga keldingizmi? Ha. Ay, tayyor bo'lar ekan. Bittasiga nasib qilaveraman. Gapni qarang-da. Sizga ham nasib qilibdi-ku. Ko'rishib qo'y. Yangamga aytib bering. Nimani? Ya, nima Ikkinchi yanganimi? Yengil kelyapti. Chaqirib qarang. Chiqing ishon. Chiqing, istiga chiqingizlar. To'rla, to'rlab o'tiringizlar, bachalar keladi, ishon. Qanday bacharak? Ey, to'riga o'ting. Bachalar ko'p. O'ting, ey, degan. Mayli. Duo qiling ishon. Yashang. Shoshilma. Buni chalmaydi ekan degan. Katta katta chalmaydi ekan. Hay, hay, hay. Yutib olsangiz ham yeyolmaysiz. Shunday qattiq tortuv. Qaysi bir ariq mollar suydi. Bundan qara sekirdingda bir o'tirgan. Ishon bitta duo qiladi. Insonga qarating, insonga qarating. Bitta duo qilasiz, nasib qilsa. Taylab berasan. Uyga katta inson bor ekan. Bak tashlanglar.